Do'stlarim, Trabzonga kelganingizda siz ko'p vaqtingizni turlarda o'tkazasiz. Ya'ni ayniqsa siz gruppovoy turlar bilan kelganingizda shahar bo'yicha aylanasiz, Uzunko'lga borasiz, Aydarga borasiz, Sumaylaga borasiz. Ya'niki 3-4 kuningiz mana shu turlarda o'tib ketadi. Faqatgina kechqurunlari o'sha soat 5-6lardan keyin mehmonxonada bo'lasiz va xohlasangiz dam olish kunlari bemalol mehmonxonada dam olishingiz mumkin. Shuning nima demoqchiman bu gapim bilan? Mehmonxonalar hammasi yaxshi. Ko'p mehmonxonalar sohil bo'yida joylashgan, ba'zilari shahar o'rtasida joylashgan. Siz aynan qanday dam olish kunlarini o'tkazmoqchi bo'lishingizga qarab mehmonxona tanlashingizni tavsiya bergan bo'lardim. Agar siz aktivni oddix tarafdori bo'lsangiz agar, ya'ni har kun bilasiz, siz sayohatga chiqasiz, aktivlar bilan shug'ullanasiz, unda shahar ichidagi mehmonxonalarda bo'lishingiz afzal deb o'ylayman. Oilangiz bilan ko'pchilik bo'lib kelsangiz agar, farzandlaringiz bilan, unda sohil bo'yidagi mehmonxonalarni tavsiya beraman. Chunki chiqib plyajlarda cho'milsangiz bo'ladi, bo'sh vaqtlaringizda mehmonxonani o'zini atroflarini ham aylanib ham, sohil bo'yini aylanib ham vaqtingiz anchagina mamnun o'tadi. Shaharda joylashgan mehmonxonalarda afzallik taraflari atrofingizda juda ko'p kafelar, barlar, qahvaxonalar, aylanadigan ko'ngilochar joylar, hammasi o'sha yoqlarda bor. O'zingiz tanlang, qaysi oddix turi sizga ko'proq to'g'ri kelishini, shunga qarab mehmonxonani tanlang. Hozir esa do'stlarim, biz yangi bitta lokatsiyamizga kelyapmiz. Bu Ramada mehmonxonasi. Boya aytganimizdek, 5 yulduzli Trabzondagi eng katta to'ristaxonadan ziyodroq bo'lgan Ramada mehmonxonasi. Ketdik do'stlar. Demak, kirib kelishingiz bilan mana shunaqa juda ham katta parkovchniy mestasiga ega bo'lgan joy, fontanlari, atrofida devorlarigacha mana shunday chimlar, yashilliklar o'sgan, juda ham xursand qiladi sizni. Ramada Plaza. Ketdik do'stlar. Assalomu alaykum. Kirishingiz bilan mana shunaqa katta hol do'stlarim. Buni bitta ko'rsatib berish kerak sizlarga. Hidiga alohida e'tibor berilgan. Ya'ni bu yoqda bugungi kunda aroma marketing juda dunyoda keng tarqalyapti, ko'p rivojlanyapti. Ya'ni aynan mana shu marketing usulidan foydalangan bu Ramadani o'ziga xos hid. Faqat Ramada setida mana shu hidni topishingiz mumkin. Juda go'zal. Do'stlarim, Apelda holliga kirib kelsangiz agar, chap tomonda o'zlarining знаменитый qafaslari bor. Mana shu aratut qushi. Ko'ryapsizlar, u qafasda emas. Chep yuradi mana shu yoqlarda. Mehmonlarning do'sti. Yaxshimisan do'stim? Привет. Hello. Hello. Gapiradi bu. Ketdik. Wow. Do'stlarim, bizlar otelda -2-qavatidamiz. Mana bu katta hol, bu hammasi bu yoqda spa sentrlar joylashgan. Do'stlarim, men ko'rib turishingiz mumkin. Lebres terrasa, shisha kafe, ya'ni kalyanniy zali, bu spa do'stlarim, o'yin xonasi, magazinlar va albatta mana chiroyli bizga kerak bo'lgan joy, basseyn joylashgan. Ketdik. Hammasini bittadan ko'zdan kechiramiz. Demak, mana shunaqa wow deydigan basseyni bor ekan bu yoqda. Kattaligini ko'ryapsizlarmi? Yosh bolalar uchun basseyn va kattalar uchun chiroyli bo'lgan basseyni, dam oladigan lijaklaringiz atrofi bilan ko'zdan yosh oqadigan darajada. Dahshat. Bu tarafda esa ko'rib turganingizdek fitness zal va orqasida spa center. Basseyndan chiqishimiz bilan bizlarda chap tomonda mana spa sentrimiz turibdi.
lekin qaranglar, vaqtimiz ozroq chegaralanganligi uchun biz bu otelni ko'rsatish uchun o'zi bir kunda o'zi yetarli emasda. Buning uchun alohida bir video qilish kerak bo'ladi. Uning uchun albatta kelamiz biz. Hozir esa boshqa tarafdagi endi ko'chaga qaraydigan basseynni sizlarga ko'rsataman do'stlar. Kelinglar. Manzara, bu yoqda art galereya, bu yoqda kiyimlar do'koni, bu yoqdan ikkinchi qavatga chiqsangiz bo'ladi. Eng qiziqarlisi Counter Strike, Dota tuzlar uchun bitta kelingda. Bilyard ishqibozlari uchun. Marhamat. Bilyardning zonasi, stol futboli. Shunaqa deyiladimi bu? Nastolniy futbol, to'g'ri. Bu mana bu yoqda gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu yoqda PlayStation yoqib berishadi, bemalol o'ynab o'tirsangiz bo'ladi. Zerikmaysiz. Do'stlar bilan kelsangiz ham zerikmaysiz. Do'stlarim, ko'zimda yumib chiqsam ham, lekin ko'rib qo'ydim-da. Ajabo, tush degan juda qiziqda. Ajoyib manzara, shunchaki ajoyib manzara. Do'stlarim, buni qaranglar. Shunaqa yashilliklar, shunaqa chiroyli, endi gap bo'lishi mumkin emas. Lekin mehmonxonani yasashibdi-da, shu qo'lma-qo'l qilib yasashibdi, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlarim, mana shunaqa uzundan uzun olimpiyskiy basseyn sizlarni kutib turibdi tashqarida ham. Palmalarning ostida lejaklarimiz bor. Bunisi детский basseynimiz, aytdilar jakuzzisi bilan. Bunisi esa o'zini bari va kechirasizlar. Basseyn va to'g'rida o'zini bari ham joylashgan. To'g'rida o'zini bari. Basseynda suzib qarasangiz agar o'ng tomoningiz mana shu mehmonxonani bitta korpusi bo'ladi. Bu boya aytganimizdek, mehmonxonamiz juda ham katta. Bu bitta korpusi. To'g'ridan esa marhamat, sohil va Qora dengiz. Shu emasmi dam oladigan joy? Do'stlar, biz hozir mana shu tushiradigan videolarimizda aynan mana shu otelga kelingizlar, aynan shunisi yaxshi emas. Yo'q, biz haqiqiy, chin ko'ngildan otziv berib ketyapmiz. Ya'ni sizlarga ko'rsatib ketyapmiz. Qaysi mehmonxonada turish bu o'zlaringizning vыборлаringiz, do'stlarim. Shunchaki havas qilib, mana shusida turaman deb qo'ysalaringiz, bu ajoyib fikr bo'ladi. Fikuslarni qaranglar, kattaligini. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin mehmonxonani ko'chadagi landshaftlariga alohida e'tibor berib qo'yishibdi. Buning uchun alohida respekt. Bizani xalqimiz bunaqa mehmonxonalarni juda xush ko'rishadi. Buni qayerdan bilamiz? Albatta, Antaliyaga hamda Sharm-el-Sheyxga juda ham ko'p borishlardan bilamiz. Antaliya konsepsiyasiga roppa-rosa teng keladigan mehmonxona ekan. O'zi Ramada seti Ramsko. Do'stlarim, biz hozir Ramadan 6-qavatiga ko'tarildik. Holini kengligini ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda xonani katta, kichikligi menimcha farq o'ynamasa kerak. Ayniqsa farzandlaringiz bilan kelsangiz ham, bor bolam koptok o'ynab tur desangiz, mana shu yoqqa chiqarib ko'chaga chiqish shart emas. Shu yoqda o'zida ham kuni o'tib ketar ekan. Malatsi. Juda ham zo'r. Demak, do'stlar, 634-xonamiz. Bu standart xonamiz. Kelamiz. Demak, o'ng tomonimizda katta va keng dushovoy kabina, hojatxonasi, umumvayliklari mramordan. Bu yoqda barniy zonamiz. Ko'rib turganingizdek, qani mini barlarimiz to'lgan, hamma narsasi bor, Haribo, zerikmaysiz xullas. Suv, veshelkalar albatta bu yoqda. Bu 2 kishilik spalnya. 2 kishilik spalnya.
eng asosiysi do'stlarim bu balkon. Nima deb gapirishni bilmayman, rosti. Har bitta otel o'zi vashi qoyil qilyapti, lekin bunisi qoyillikni o'tkazib yubordi. Ajoyib. Pastdan shunday katta basseynga vid, albatta Qora dengizga qarab, bemalol balkonchalari ham juda ham keng. Mana bunday stulda o'tirib, tomosha qilib o'tirar ekansiz. Mazza. Do'stlarim, lobbini kattaligini ko'ryapsizlarmi? Marhamat, bemalol katta futbolni plashatka. Bu yerda 4 ta restorani bor va o'zini общий restorani, alakart restoranlari ham bor. Terrasasiga e'tibor beramiz. Juda ham go'zal. Terrasasini o'zi ham olam jahon. Bu yerda ham kalonlar bor ekan, chilimlar. Va shunchaki mana shu yerda o'tirib, vaqtingizni yaxshi o'tkazar ekansiz xolos. Menga atal yoqdi. Maslahat beraman. Do'stlarim, Ramada Plaza mehmonxonasi menga shaxsan juda ham yoqdi. Hammaga maslahat beraman, tavsiya beraman. Baho haqiqatan ham 5. Ketdik. Oldu abi.